Shu Damasimiz sotiladi. Yili 2013-yil. Краска lar родной. Абсолют родной, tomchi краска yo'q. 158 ming пробег yurib turibdi. 4 bo'sh balon qo'yilgan. Tekstilga umuman bosilmagan mashin, прямой bir qo'l egalaridan zavoddan olib minilgan mashin. Umuman qiyinchilik ko'rmagan mashin, ishga tayyor. Краска si tomchi краска yo'q. Родной краска hamma yeri. Сиденья lar ham o'zining родной чехол larida turibdi. Mana 158 ming yurgan haqiqiy пробег. Motor, коробка har yeri toza, umuman tovush chiqmagan mashin. Balonlar. Bahasi 33 million so'm, ustida ozroq qaytib kelishib beramiz. Toza состояние da mashin qarab yurganlar, Damas qarab yurganlarga tashlab qo'yamiz.